Jeyms, seni qora kunlar kutmoqda. Mariya qilgan ishidan qattiq pushaymon. Eliza, meni kechir. Sen haqiqiy Jeyms Jekni qizi ekanliging hatto tushimga ham kirmagan edi. Oldingda aybdorman. Qo'ysangchi, allaqachon unutvorganman. Kel, yaxshisi opa singildek qadrdon o'rtoq bo'lib qolamiz. Ichimdagini aytding, qizim. Anchadan buyon bir masalani aytolmayotgandim. Marta, menga turmushga chiqing. Elizaga ham onasidek bo'lib qolgansiz. Yo'q demang. Nimalar deyapsiz? Men sizni tengiz emasman. Bunday bo'lishi mumkin emas. Marta xonim, siz eng mehribon va samimiy ayolsiz. Sizni judayam hurmat qilaman. Agar menga ona bo'lsangiz, jon deyman. Iltimos, rozi bo'ling. Nima ham derdim? Farzandlarimiz rozi bo'lsa bas. Lili qizim, ehtiyot bo'l. Yiqilib tushasan.